Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Sizlar har doimgidek Yevrozbu futbol kanalidasiz do'stlar. Sizlar bilan men Jafar. Do'stlar, bugun sizlar bilan Eldor Shomurodov va yana bir legionerimiz Shahboz Umarov haqida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin har doimgidek bitta iltimos, bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib, video so'ngida qanaqadir fikr yoki tilak yoki qanaqadir bilmam takliflaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Faqat so'kib haqorat qilmasanglar bo'lgani. I yana bitta iltimos, kelinglar shu videoga 500 ta like qilamiz va do'stlarga, yor birodarlarga ulashamiz shu videoni. Sizlarning poddershkalaringiz bilan nasib bo'lsa, xudo xohlasa 100 mingdan ham ortiq obunachilar yig'ib, yaxshi-yaxshi cho'qqilarga chiqamiz. Xo'p. Do'stlar, bilasizlar, hozir Eldor Shomurodov haqida juda ham ko'p gaplar yuribdi. Roma qiziqyapti, Fiorentina qiziqyapti, Unis qiziqyapti, Juventus qiziqyapti, Unis qiziqyapti. Yana bir qiziqarli tomoni shundaki, Eldor Shomurodov haqida o'sha Italiya YouTube'larida yoki o'sha Italiya matbuotlarida, kommentariyalarida Roma va Geno muxlislari orasida shu tortishuvlar, yozishuvlar bo'lyapti. Yana bir kecha ham o'sha haqida chiqargan edim. Kelinglar, yana bir bugun ham o'sha haqida o'qib bersam. Mana Carlo Prando yozmoqda. Har doimgidek jamoamiz safida kimdir zo'r o'ynay boshlasa, unga xaridor badavlat klub paydo bo'ladi va uni sotib oladi, deyapti. Ya'ni bu Eldor Shomurodov haqida Geno muxlisi yozmoqda. Norma Petsuaro yozmoqda. Agar Roma Shomurodov uchun 15-20 million euro taklif qiladigan bo'lsa, bu masalani muhokama qilib ko'rsa bo'ladi, deyapti. Ya'ni kamida 15 million, 20 millionga sotmoqchi Geno Shomurodovni. Bu yaxshi holat, chunki Genoni 7,5, pasti 8 millionga sotib olishdi. Yomon emas 6-7 million, 10 million foyda ko'rish. Xo'p, Giovanni Squarzina Norma Petsoraga javob yozyapti. Roma o'tgan mavsumda hech bir futbolchi uchun 20 million euro sarflagan yo'q. Ular Eldor Shomurodov uchun transfer siyosatini o'zgartirmasa kerak deb o'ylayman. Buni men bunaqa deb o'ylamayman, chunki Romaga kim kelyapti? Jose Mourinho. Jose Mourinhoga, bilasizlar, kamiga transfer uchun 50-60 million euro kerak bo'ladi, chunki u o'zi uchun yaxshi-yaxshi futbolchilarni yig'ishni xohlaydi. To'g'ri, hozir Romada yaxshi futbolchilar bor, o'sha Eden Dzeko, Barho, Mayoral, undan ko'plab futbol, lekin baribir Mourinho o'ziga kerak bo'lgan futbolchilarni sotib oladi. I yana bir ma'lumotki, Eden Dzeko ham, Barho Mayoral ham kelasi yil Romada qolishi 100% aniq emas. Xo'p, Chiara Puccini yozmoqda. Agar Eldorni sotib yuborsa, jamoamizda muammolar boshlanadi, chunki Gianluca Scamacconing o'zi bizda ijaraga o'ynamoqda. Mateo Destro barqarorlikka erishgani yo'q. Goran Pandev ancha qarib qoldi. El Uzbeko ketib qolsa, eng salohiyatli hujumchimizdan ayrilib qolamiz. Bu kommentariyalarni o'qib bilib bilishingiz mumkinki, Shomurodov uje Genoa muxlislarining lyubimchigiga, ya'ni sevimli o'yinchisiga aylanib bo'lgan. Chunki mana ko'ryapsizlar, sotmash kerak deyapti. Chunki haqiqatan ham Skamaka hozir ijarasi tugaydi, ketadi. Destro ham bir tekisda o'ynagani yo'q. Hozir bitta jonli o'yinchi bu Shomurodov. Pandev ham qarmoqda. Kim biladi, yozga chiqib Pandev aytishi mumkin, bo'ldi, karyeramni tugallataman deb. Chunki mana kecha xabar chiqdi, Sami Khedira 34 yoshli germaniyalik o'yinchi shu mavsum уже karyerasini tugallayman deb chiqdi. Shu uchun 90% Geno muxlislari Shomurodovni qolishini xohlamoqda. Ayniqsa oxirgi 2-3 ta o'yindan keyin, o'sha 4-5 ta gol urgandan keyin juda ham sevimli futbolchiga aylanib qoldi. Enrico Incranto yozmoqda. Incarnato yozmoqda. Shomurodov jamoamizdan Milanga o'tib ketgan Kshishtof Piontek qay ahvolga tushganini yaxshi yangilab xulosa qilsin. Endi u Milanga o'tgan, chunki u vaqtda Milan haqiqatan ham krizis vaqtga edi. Hozir Roma esa unaqa vaqt bo'lmaydi, chunki Romaga birinchidan yaxshi mutaxassis, yaxshi menejer kelmoqda. Umid qilib qolamizki, qayerga bo'lsa ham Shomurodovga omadini beradi deb. Giorgio Ravenna yozmoqda. El Uzbeko 5-ta o'yinda 4-ta gol urganidan keyin Romaga o'tishi haqida xabarlar tarqaldi. Bir necha oy oldin unga Juventus qiziqqan edi. Bu gal ham Shomurodov hech qayerga ketmasligi tarafdoriman. Mana ko'ryapsizlar, yana bir fakt, ya'ni Shomurodov Genoa muxlislarining lyubimchigiga aylangani. Alessandra De Belli yozyapti. Ularning bari mish-mish bo'lib chiqishiga umid qilaman. Eldor yuqori salohiyatli futbolchi. Italiyadagi faoliyatini oson boshlagani yo'q. Lekin asta-sekin o'zimizning futbolchimizga aylanib qoldi. Shomurodov bizga juda kerak. Jose Mourinho esa yana Goran Pandevni olsin. U Pandevni Interda ishlaganda shug'ullantirgan deb yozishyapti.
bu muxlisni ham yozgan kommentariyasidan bilsak bo'ladiki, Eldor Shomurodovni ketishini xohlamayapti muxlislar. Latsio darvozasiga urilgan gol ularning ashaddiy raqibi. Roma rahbarlarini hayratda solgan shekilli, ular darrov Shomurodovni sotib olish harakatiga tushib qolgandi. Ha, kechagi kommentariyalarda ham bir muxlis yozgan, Roma muxlisi, ya'ni Shomurodov Latsioga haqiqatdan ham ajoyib gol urgan, uni olish kerak deb yozgan. Xo'p, nima bo'lganda ham do'stlar, mani fikrimcha agar haqiqatdan ham taklif bo'layotgan bo'lsa, o'tgani ma'qul, chunki birinchidan Mourinho, ikkinchidan Roma juda ham qulay komandalar va murabbiy, shu uchun nasib bo'lsa, xudo xohlasa, yozda hammasi hal bo'ladi. Ko'p bilan bir yoki ikki oy vaqt qoldi do'stlar. Qolsa ham bo'ladi, Genoa yomon klub emas. O'sha ko'ryapsizlar, Skamako ketadi deyapmiz, Destro ham ketishi mumkin. Eldor Shomurodov 99% ga uni o'zini asosiy tarkibdagi joyini aniq qilib oldi. Yana bir mavsum o'ynasa ham bo'lardi yoki hech bo'lmasa qishki transfer oynasigacha ko'ramiz, hammasi yozda hal bo'ladi. Siz nima deb o'ylaysiz do'stlar? Kommentariyada yozib qoldiring. Ketgani ma'qulmi yoki o'ynaganimi, qolganimi ma'qulmi? Xo'p, endi keyingi mavzu bu yana bir legionerimiz Belarusiya chempionatida to'p surayotgan, furor ko'targan Shahboz Umarov haqida bo'ladi. Shahboz Umarov kecha yana gol urdi va golli pas amalga oshirdi va shu bilan jamoasini mag'lubiyatdan qutqarib oldi. Chunki Bate birinchi o'yinni boshidayoq gol o'tkazib yuborgandi. Keyin to'g'ri penaltidan gol urdi, lekin nima bo'lganda ham gol urdi. Uning hisobida hozir 4 ta gol va 4 tami 5 ta yana golli uzatma. Ya'ni bu degani aslilik yaxshi bajaryapti, golni ham uryapti. Shu o'rinda Abramovga obrashenie, ya'ni murojaat qilmoqchi edim. Vadim Abramov, janob Vadim Abramov. Karlinish deydimi, o'sha ochistvasi bilan murojaat qilaylik. Ko'zingizni oching. Lutfulla To'rayevni ketqizdingiz, Murod Xolmuhammedovni ketqizdingiz, to'g'ri qildingiz. Endi bitta o'yinchi chaqirdingiz ularni o'rniga, yana bitta o'yinchi kerak. Iltimos sizdan Shahboz Umarovni chaqiring. Chunki Shahboz Umarovni hozir chaqirmasangiz, keyin kech bo'lib qolishi mumkin. Iltimos sizdan, yana bir bor iltimos qilaman. Kerak bo'lsa, bilmadim, tizzaga cho'kish kerakmi? Shuncha 35 million muxlis, ya'ni o'zbekistonliklar iltimos qilyapti sizdan. Men tushunmadim. Shahzod Ubaydullayev 1.5 oydan beri futbol o'ynagan, siz uni chaqirdingiz. Doston Hamdamov umuman o'yinga o'xshagan, siz uni chaqiryapsiz. Anzur Ismoilov nima, siz Anzur Ismoilovni stalba bo'lib turib, svetni ushlab turish uchun chaqirdingizmi yo bilmadim, nima uchun chaqirdingiz, men hayron qolaman. Shu 3 ta Sanjar Quvatov Paxtakorda umuman rasvoy raddi gollarni qo'yib yubordi, sharmandali gollarni. Iltimos sizdan ko'zingizni oching va bir yo'ng atrofga bekorga Belarusiyaga borib kelmagandirsiz, bilmadim qanaqa nima bo'ldi, nima o'rtalaringizda o'qiganim yo'q-ku. Endi ozroq ko'zni ham ochish kerak-da, bir yon atrofga ham qarab, muxlislarning ham fikriga ozroq qo'shilib quloq solish kerak. Xo'p, do'stlar, video so'ngida o'sha gol bilan Shahboz Umarovni golli uzatmasini sizlarga taqdim etaman. Rahmat videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun. Bizdan uzoqlashmang. Bugun nasib bo'lsa, Nasaf oxirgi turdagi o'yinni o'tkazadi Turkmanistonning Oltin Asr jamoasiga qarshi. Do'stlar, Telegram kanalimizga obuna bo'ling. O'sha yerda sizga ssilka tashlaymiz. Nasib bo'lsa, xudo xolasa, Nasaf guruhdan chiqdi hisob. 99% ga chiqdi va buni ajoyib tarzda uddaladi. Nasafga ham omad tilab qolamiz. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentariyalar yozishni unutmang. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog'omon bo'ling, do'stlar. Бесспорно, пенальти был назначен. Гараютин, свисток, Умаров или Рудинок. Удар Умарова без шансов. Развод Барахов, Умаров. Итак, 31-я минута. Счет 1-1. Все-таки добивается борисовчане. Реализовали, но при Фужмаре уже будут играть в финале Кубка Беларуси борисовчане. Так или иначе, практически полностью боевой состав у желто-синих, поэтому побеждать аутсайдеров Яблонский. Взвинчивает темп Бате. Умаров. Умаров удар какой, да, умеет шагнуть, безусловно, так пробивать, умеет он закручивать мяч в дальний мальчик. Все разы были сильно неудачными. Умаров на вес. И все, да, пожалуйста, Яков Филиппович. Первый раз Умаров вышел, чтобы подать угловой. Уже Яков Филиппович выводит борисовчан вперед. Браво, браво. 5-37 минута. Отметим.
для хорватского защитника. Это второй в сезоне, второй раз, конечно.